Siz eshitgan ushbu ovoz ko'pchilikka yaxshi tanish, ayniqsa maktab yoshidagilar bu kabi ovozlarga kunda-kun ora to'qinash kelishadi. Yosh kattalar esa kinolarda yoki video kliplarda uchratishi tabiiy holat. Sezganingizdek, bolalar shafqatsizligi, ularning bir-birlarga qilayotgan zo'ravonligi haqida gapiryapman. Aynan shu holatga tushib, zo'ravonlik qurboniga aylanganlar bor bugun studiyamizda. Assalomu alaykum. Demak, biz ular bilan tanishamiz, suhbatlashamiz. Shu bilan birgalikda holatga chuqurroq sho'ng'aymiz. Marhamat. Anglab turganingizdek, bugun biz sizlar bilan bolalar shafqatsizligi va bullying muammosi to'g'risida gaplashamiz. Boshladik. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Bugungi mavzu nihoyatda dolzarb. Va sizni men sahna markaziga taklif qilgan bo'lardim. Aynan bugungi kunni mavzusi bugun yoshlarning o'rtasida ko'p uchrayotgan va ta'bir joiz bo'lsa, inson tabini xira qiladigan voqealarni biz kunda-kunora o'zimizni ko'zimizda, o'zimizning o'sha kundalik hayotimizni uchratib turibmiz. Bularning barchasida sabab kimlardir aytadi, ota-onalar deydi, yana kimlardir aytadi, bu yoshlarning o'zi deydi. Va ba'zi insonlar shunday xulosaga kelishadiki, buni ma'lum bir tashkilotlar yoki mas'ul vakillar masalani tubdan yechimini topish kerak deydi. Aslida o'zi masalaning yechimi qayerda? Bugun o'zimizdagi gaplarda aynan shu mavzu atrofida atroflicha fikrlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz studiyamizga. Ismingiz, marhamat. Men Sharipova Gulnora. Nevaramni olib kelgan edim. Nima voqea bo'lgan edi? Shu bolamni maktabdan kelishga urushgan. O'zidan yoshi katta bo'ldi. Urgan. Bir ahvolda keldi uyga. Usti boshi qom, burunlari qonagan. Uni ahvolini ko'rib qo'rqib ketdim. Keyin bilsam, o'zidan yoshi katta bo'ldi, pul so'rab urgan ekan. Behruz, mana sizni nima uchun urishdi ular? Pul talab qilishdi. Nechi kishi urdi? 3-4. 3-4 odam. Avval ham urishganmi? Yo'q. Birinchi marta urishdi, to'g'rimi? Ke kimga aytdingiz birinchi? Oyimga. Oyingizga aytdingiz. Oyingiz nima dedilar keyin? Direktor bilan gaplashaman dedilar. Undan keyin urushmadimi hali? Yo'q. Endi savol sizga. Boshqa sinfdoshlaringizda shunaqa urgani bormi? O'rtoqlaringizni, do'stlaringizni urganlar bo'lganmi? Ko'rganmisiz? Menimcha yo'q. Ko'rmagansiz. Sirojiddin, keling, bolani qiynamaylik. Biz bolalar zo'ravonligi haqida umumiy tushunchaga egamiz, lekin bullying muammosi o'zi nima degani? Ekspertlarimizdan marhamat qilib shuni so'rasak, teletomoshabinlarimizga tushunarli bo'lsin. Bullying muammosi u qanday muammo? Shahnoza opa, marhamat. Assalomu alaykum. Ko'pincha hozirgi paytda ijtimoiy hayotimizda bolalar shafqatsizligi va ommalashib borayotgan bullying so'zini aytishimiz mumkin. Bullying so'zi bu inglizcha so'zdan olingan bo'lib, qo'rqitish, zaharlash degan ma'nolarni bildiradi. Bu so'z o'zi 20-asrlarda vujudga kelgan, lekin o'zimizni asrimizga kelib, Norvegiyalik psixolog Jon Ollisni bolalarning maktabdagi bullingi degan kitobidan juda ham ommalashib ketib qolgan bu so'z. Ya'ni bu holatlarni ko'rib o'tadigan bo'lsak, bullying so'zi bu 13, 14, 15 yasharli bolalarning o'rtasida kelib chiqadigan holatlarni aytishimiz mumkin. Endi bullying ham agarda ko'rib o'tadigan bo'lsak, bizani hozirgi ommaviy axborot vositalaridan yoki hozirgi mana rolikda ham ko'radigan bo'lsak, ko'proq jismoniy tomondan biz ko'ramiz shafqatsizlik holatlari. Lekin o'zi asli etimologiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, 3 xil turda bo'ladi. Bu jismoniy, verbal va ijtimoiy hisoblanadi. Aynan bizani hozirgi ijtimoiy hayotimizda o'sha jismoniy tomondan shafqatsizliklarni ko'rsatishadigan holat bo'ladigan bo'lsa, verbal esa bu o'sha maktabdagi tengdoshlarining o'rtasida uni haqoratlash, so'kish yoki tahqirlash degan holatlarni. Ijtimoiy holatlari ham juda ham ommalashgan. Bu esa masalan maktabni misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha maktabdagi o'qiyotgan sinfdagi o'quvchini ajratib qo'yish holatlari, undan yuz o'girish holatlarini ham aytishimiz mumkin. Shahnoza opa, aynan bullying so'zining ma'nosini bilyapmiz-da, bolalarga qarata ishlatilishi ochig'i meni hayratga solyapti. Bunday holatga tushishiga kim nima yoki qaysi omillar sabab deb o'ylaymiz? Ko'pincha biz aybdor tarafni ko'ramizki,
bu aybdor inson nima uchun shunday holatni amalga oshirdi? Chunki bizani amalga oshirayotgan ishlarimizda tahlillarni ichida zo'ravon insonning ham xuddi shu holatga tushib qolish sabablarining ham bir qancha muammolari bor. Ya'ni oilada mehr ko'rmasligi natijasida yoki oiladagi bo'layotgan o'sha ishtirokchilar, oila a'zolarining boshqalar bilan munosabatini ibrat sifatida olib qolish holatlarini ham, ya'ni oilaviy munosabatlarda baqirib, bir-birini haqoratlab, so'kish natijasida bola ham xuddi shundan namuna olgan holatlarda boshqa o'sha ijtimoiy munosabatlarga kirishayotgan paytda shu holatlarni amalga oshiradi. Bunga uchragandan keyin o'sha insonda, bolada, o'quvchida uzoq davom etadimi ruhiy tushkunlik holati yoki undan chiqib ketish yoki bo'lmasa psixologik travmalar qanchagacha davom etadi va buni bartaraf etishda, buni yo'qotishda kim yordam berish kerak asosan? Balki maktab bunga mas'uldir, o'sha joy sodir bo'lgan joy, balki oilani bo'yindadir bu narsa, balki hamkorlikdadir. Lekin shu tushkun holatdan, shu bullyingga uchragan farzand qanday qilib chiqib olishi mumkin? Bu holatlarda birinchi o'rinda bitta narsani aytamizki, bola shu holatga uchraganda ko'pincha ota-onalar e'tibor berishmaydi. Endi bolalarni o'rtasiga tushgandan ko'ra o'zligi kelishib olishar degan holatni amalga oshiradi bir tomonlama. Ota-onalar, ikkinchi tomon ota-onalar esa birinchi bo'lib qo'lini o'ziga ushab, nima deydi, janjadal jahd bilan maktabga yo'l olishadi. Qaysi biri to'g'riroq? Bu yerda ikki tomonlama holatni ham ko'rishimiz kerak. Juda ham oshirib o'rtada, ya'ni oltin o'rtalikni saqlagan holatda bolaning har kungi holatlarini biz kuzatib borishimiz kerak. Agarda bolada qarab o'tadigan bo'lsak, nimagadir uni har kungi o'quv qurollari yo'qolib bormoqda, bosh kiyimini yo'qotib kelyapti. So'raganda ko'zlari ko'kargan yoki timdalagan holatlarini ko'rgan paytda, nima bo'ldi, nima qo'ydi degan paytda, o'zi urib oldim, o'zim yiqilib tushdim degan holatlarni aytadi. Qo'rqitilgan bo'ladi. Qo'rqitilgan holatlarda. Aynan shu voqeaga menimcha psixologlar ham yordami kattada, ular ko'makka kelishadi. Madinaxon, menimcha shu fursatlarda o'z aytar so'zlari, fikrlari bor. Marhamat. Aynan. Bullying qachon yuzaga keladi o'zi? Kimlarni biz bullying uchradi deymiz? Bir marta kimlandir urushsa u bullyingga uchradi demaymiz. Bullyingga ma'no mazmuni bu uzoq davom tizimli ravishda bitta shaxsga nisbatan atrofdagilar tomonidan qo'rqitish, kamsitish, ta'ziq ma'nolarini bildiradi-da. Bullying demak surunkali ravishda, doimiy ravishda bitta shaxsni kamsitib borishda biz bullying deymiz. Demak bu qayerdan shakllanadi? Dunyo statistikasiga agarda murojaat qiladigan bo'lsak, 1 yoshgacha bo'lgan bolalar 117 million deb berilgan endi asosiy ko'rsatkichlarda 1 yoshgacha bo'lgan bolalar boshiga urish ota-onalar tomonidan, kattalar tomonidan yoki o'zini boquvchilar tomonidan, qulog'idan tortish, yuzaga tartib-sarsakka tushirish orqali jismoniy ta'ziq boshlanadi 1 yoshdan. Demak, bu kattalardan qo'rqishni boshlaydi. Birinchi elementlar. Endi bu narsa surunkali bo'laveradigan bo'lsa, endi noqobil oila deymiz, janjalkash deymiz boshqa. Endi bularda boshqalardan xuddi shu o'zida to'ldirilmagan ehtiyojlarni to'ldirish uchun bullerlar shakllanadi. Ya'ni o'sha bullingni amalga oshiruvchilar. Hozir mana shu mavzuyimizni o'zi ham bizga aytadiki, bu mavzu dolzarb jamiyatda. Agarda biz mana shu kabi yoshlarimizni to'xtovsiz, uzluksiz, shafqatsizlarcha zo'ravonlikka yo'l qo'yib bersak, ertaga jamiyatni haqiqiy tom ma'nodagi dushmanlarini yetishtirib chiqarishimiz mumkin. Hozir studiyamizda, jamoatda, bugungi kunda internet tarmog'ida juda ko'p obunachilarga ega bo'lgan va hattoki yoshlar bilan to'g'ridan-to'g'ri birga yurayotgan Jastyan taxallusi ostida Jasurbek borlar. Mana shu insonga so'z navbatini bermoqchiman. Xush kelibsiz studiyamizga. Mana o'zaro yoshlar bir-birini urishi, mana zo'ravonlik qilishiga siz qanday qaraysiz? Bu narsa menimcha hamma erkak kishida bo'ladi deb o'ylayman. Men o'zimda ham bo'lgan. Hozir ham bo'lsa kerak nazar. Endi anu gap bilan zo'ravonlik qilmoqchi bo'ladi-da, misol ta'ziq uchmoqchi bo'ladi yoki gap bilan kamsitmoqchi bo'ladi. Ha, xullas gap bilan yedirmoqchi bo'ladi. Ularda bo'lgan janjal, ta'ziq hozir ijodga ko'chganda, to'g'rimi? Siz yigitlar nomidan gapiryapsiz-da, hozir men lavhada ko'rib, to'g'risi qo'rqib ketdim. Qizlar orasida ham kamsitishlar, demak, psixologik yomon ta'sir o'tkazish, Ferida. Ferida, siz savolimga javob bering. Qizlar o'rtasida, ya'ni maktabda o'qiganingizda deylik, qizlar tomonidan zo'ravonlik, kamsitilish, janjallar bo'lganmi? Maktab paytida to'g'ri, menda ham bo'lgan, nohaqliklar bo'lgan. Bilmasdan turib gapirgan insonlar juda ham ko'p bo'lgan, u halizgacha bor.
Maktab paytida men bu narsani tan olib etaman. O'zimdan kichkina sinf bilan urushmaganman. Har doim o'zimdan katta sinf bilan men bilan urushmoqchi bo'lsa, men o'quvchisiga urardim, urishardim. Nega? O'zimni himoya qilish uchun. Sizni kimdir urvatdimi? Behruz, sizni kimdir urvatgan bo'lsa yokida. Nima? Nima? Siz agar qanaqadir aybingiz bo'lmasa, sizda hech qanaqa ayb bo'lmasdan turib, agar sizga zo'ravonlik qilayotgan bo'lsa, mani fikrim jihatdan atvet qaytarishingiz kerak. Yosh katta bo'lsa ham. Javob berishlar kerak. Kuchli bo'lsa-dami? Qo'rqmasdan. Bo'lsa ham. Diplomatik hal qilish qanaqa yaxshi emasmi undan ko'ra? Endi kuchi yetmagan bo'lishi mumkin-da. Endi duxingizni ko'rsatib qo'ying demoqchilar-da. Bu narsani sababsi asl ma'nosi asli bu internet tarmog'idagi bo'layotgan barcha janjalkash, janjal voqealar. Ana o'shalardan ko'rib o'sha o'smir yoshlarimiz, qizlarimiz o'shandan o'rnak olib, o'shandan o'zlariga ta'sir olib shu narsani amalga oshirishyapti. Bola kichkinagina, hatto bunda pul bo'lsa, internet rivojlanmagan payti ham bizani ham urushgan holat bo'lgan-ku. Nima uchun bizani yoshligimizda shu narsalar bo'lmagan mana, mani yoshligimda? Bo'lgan, hammada bo'lgan. Mana bularda ham bo'lgan. Hammada bo'lgan, lekin bugungi o'ta jahldor. O'ta jarayon, menchi jirg'anaman buni ko'rib. Mana hozir ham ko'rdim. Buni hammasi ijtimoiy saytlardagi, bo'layotgan tarmoqlardagi bo'layotgan barcha voqealarni natijasi. Mana yaqinda bitta tanishimni bolasi, ikkita qizi bilan o'g'li, 5 yosh, 3 yosh internet ko'rib o'tiribdi. Nima ko'rib? Multfilm desam, yo'q, TikTok ko'rib o'tiribdi yoki hali guruch janjallari. Ana tarbiya qayerdan boshladi. Sababini bilyapmiz. Ota-onani sabab, ota-ona e'tibor bersin bu narsaga. Va har bir bolani ko'rayotgan telefonini hammasida hozir iPhone tutib yuribdi. Men senga iPhone bo'lmasa, u eng haligi oddiyroq telefon tutadigan bo'lsa, demak, kambag'al bolasi iPhone tutgan bo'lsa, zo'r odamni bolasi, boy odam. Ana sizga tafovut. Buni hammasini jilovlash payti keldi. Burxon akaning so'zlaridan shuni ham tushunyapmanki, ijtimoiy tarmoqlar demak, bugun yoshlarga ta'sir o'tkazyapti. Demak, Jasurbekning videolarining ta'siri bor, to'g'rimi yoshlarga? Albatta. Hozir mana Jasurbek, nega unaqa odamlarni noto'g'ri yo'lga boshlayapsiz? Agar 20 yil uyda tarbiyani olmagan bo'lsa, bizani 2 minutlik videomizdan tarbiya olib qo'yib, sira tarbiyasi buzilib ketmaydi-yu. Ketadi, ketadi. Sira telefonni berish kerak emas. O'zgarishi mumkin. O'sha uchun ota-onalik. Mani gapiga kim qo'shiladi? Sirojni beraylik so'z. Mana, marhamat. Qo'shiladiganlar. Burxon akaning gapiga qo'shiladiganlar bormi? Avvalo siz aytdingiz, oilaga bog'liq debatingiz hamma narsa. Agar oilada yaxshi tarbiya olgan bo'lsa, hech qachon urush qilmaydi. Ko'chaga chiqib, Abdulla Avloniyning gapi bor. Tarbiya bu yo hayot, yo mamot, yo falokat, yo saodat masalasidir degan joyi borda. Internet tarmog'ini mayib yo buyoda. Internet tarmog'idan qarab turib o'zingizga xulosa olishingiz mumkin. Bu noto'g'ri ish qilibdi. Masalan, noto'g'ri ish qilibdi. Men bu narsani qilmasligim kerak deb o'ylash mumkin. Internetga hammani balo, hamma narsani to'nkash bu menimcha yaxshi emas. Bu hamma narsa oiladan kelib chiqadi. Oilada kelib chiqadi, lekin oilani asosiy aybi ota-onani bolaga telefoniga qaramasligi. Hozir blogerlarni tarbiyaga borishi, olib borishda degan holatlarni gapiramiz aka, lekin ko'pincha bolalar bilan shu holatni sodir qilgan paytida, bolalar bilan biz suhbatlashgan paytimizda nimaga shu shunaqa ish qilding? Bunga yomon bo'ldi-ku, joni og'ridi-ku, unaqa-bunaqa degan paytda oldingi holatlarda nami turishi mumkin, lekin hozirgi paytdagi bolalar bilan suhbatlashayotgan paytimizda bilasizmi nima deyshadi ko'proq? Ula mana blogerlik qilyapti-ku, bizi ham shu narsa qilib, o'zini blogini yuritayotgan paytda ko'proq like olish uchun, ko'proq publikani, ya'ni ommaviy ravishda qanaqadir bir o'ringa egallash uchun shu ishni amalga oshirishadi. Yaqinda birinchi sinfli qizim menga ko'proq pul bering deyapti. Nima uchun desam, o'rtoqlarimga narsa olib beraman. Nimaga? Agar men narsa olib bersam, ular men bilan gaplashyapti. Unaqa o'rtoqlar bilan gaplashma, qo'y dedim. Kerak emas unaqa o'rtoqlar. Hayotimizda bo'ladi-ku shunaqa, to'g'rimi vaziyatlar? Va UNICEF ma'lumotiga ko'ra, dunyoda 13-15 yoshli 150 millionga yaqin, ya'ni dunyo o'quvchilarining yarmi zo'ravonlik, ya'ni maktabdagi tengdoshlari tomonidan zo'ravonlik qurboniga aylanar ekan. Bu demak, har 10 ta boladan bittasi har kuni yoki haftada bir marta zo'ravonlik qurboniga aylanadi. Umuman olganda bolalar, farzand yomon inson bo'lib tug'ilmaydi. U yillar davomida aytganimizdek, psixologik holatidan, oilaviy kelib chiqishidan, atrofidagi insonlardan o'rnak oladi. So'zlaringiz mutlaqo to'g'ri, biz ham bilamiz bu narsani, lekin muammoning tak zamirida nima yotibdi?
qayerda chirish bor. Mana shu haqida gaplashaylik. Mana hozir studiyamizga taklif qilgan mehmonlarimizga to'laqonli so'z bermadik. Onaxon, mana mikrofonni olishingiz mumkin. Sizga savol bermoqchi. Mana nevarangiz-a bu? Behruz. Behruz nevarangizni mana kalta yegandan keyin siz ko'rdingiz. Qanaqa yo'l tutdingiz keyin o'zingiz? Sizga qanaqa ta'sir qildi bu narsa va shular haqida gaplashaylik. Buni ahvolini ko'rganimdan keyin buni urgan bolalarni uyiga bordik. Bordingiz o'zingiz. Aha. Borsak, men bordim. Borsam bola men qilmadim deydi. Men bilmayman, men qilmadim. Otasi aytadi, nimaga deydi? Bolangizga biror gunoh bordir-ki kaltaga yegandirdi deydi. Uni bo'yniga olmadi. Keyin maktabga bordik, maktab direktoriga bordim. Maktab direktori ham bolalarni chaqirdi hammasini. Direktorga ham anaqa yolg'on gapiribdi. Men qilmadim. Majbur bo'ldik ichki ishlarni aralashtirishga. Aralashtirdik. Keyin ular topdi, anaqa qildi, bo'yniga qo'yib jazosini oldi. Endi sizga savol bermoqchiman. Nimaga aynan sizning nevarangizni ular kaltaklashdi? Boshqalarini emas. He, bu bunga endi ertalab ovqat yemaganga yoniga pul beramiz-da. Magazindan borib u bu narsa ye, och qolsang deb. U magazinga kirgan. Magazinga kirgan, narsa olmoqchi bo'lgan, yonida puli borligini bilgan u bolalar-da. Keyin buni pulni menga ber deb zo'rlagan, buni urishgan. Hozirgi kunda ham navereyiz o'sha maktablarga borishdan cho'chib qolganmi? Hozir boraman. Albatta qo'rqadim. Yaxshi, hozir hammasi yaxshi. Hozir o'zgarish yaxshi. Men bitta narsani aytmoqchiman. Muhtaram prezidentimiz tomonidan Milliy gvardiyaga aynan maktablar biriktirildi fevral oyidan boshlab. Har bitta maktablarimizga inspektor psixologlar o'z nomi bilan ham inspektor ham psixolog. O'sha inspektor psixologlarimiz oliy ma'lumotli, ular yo'lga qo'yildi, ular tomonidan aytishadi-yu doktorlar yarani tuzatgandan ko'ra uni oldini olgan muhim. Shunaqa oldini olish, ya'ni profilaktikasi bilan shug'ullanyapmiz. Bolaning ruhiy holati bilan mana hozir men studiyada ko'rdim, psixologlarimiz bor, maktab psixologlari. Ularda o'sha ichki ro'yxatlar, ya'ni bolalarimizni ruhiy holati bo'yicha ma'lumotlarimiz ko'p, o'sha ma'lumotlar bilan birgalikda ishlayapmiz-da. Agar biz o'rganishlarga e'tiborimizni qaratadigan bo'lsak, ko'pincha zo'ravonlikka uchragan bolalarda o'sha ko'zoynak taqadigan, o'qishlik bilan muloqotga kirisha olmaydigan, eshitishda, ko'rishda muammosi bor shaxslar va qolaversa, shu burchak-burchaklarda yuradigan bolalarga ko'proq zo'ravonlik bo'ladi. Sababi shunday ekan, hozir mana buni ekspertlarimiz ham ta'kidlab o'tishdi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham baribir masalaning tag zamirida farzandning tarbiyasi bu ota-onaga Manam nima deydi? Zo'ravonlik qilganim ismimga tushib ketdi. Hozir o'tiribdi, ko'zimga yosh ham kelib ketdi. Nega desangiz, men 75-yil 10-ni bitirganman. 73-72 sinfda, 72-yil 73-chi yillarda biz 7-8 sinfda o'qiganimizda bizning sinfda bir Muhammad va Saodat degan, yashirmayman. Tug'ma iki kişi oilada, 4ta qizda iki kişi tug'ma, kal sochi yo'q, kiprigi yo'q, hech narsasi yo'q. Bo'lganda ular tug'ma tug'ilgan. Onada soch bor, ikkita qizda, bosh bilan oxirida bor, o'rtada Saodat bilan Mehrida sochi yo'q deb bizga maktabda bizning sinfda o'qigan. Sinisi men sinim bilan o'qigan. Shuni bolalar 7-8 sinfgacha o'tirganda aloqchi qizida orqamda o'tirardi. Tanaffus bo'ldi deguncha sochini, ro'molini yechib, yig'latib qizidi-di. Aha. Yig'lab ishib qizarib ketardi, men yonini olardim. Oxirgi mana shu 7 sinfga o'tganimizda 36ta bo'lsak 27ta qiz 9ta bola o'qiyamiz. Hali 9ta bola tali o'rganiga koridorga chiqqanda men bolalarni tepganman. Bitta bolamiz appendit bo'lib kelgandi, bilmay tepfarganmandi, keyin uni onasi kelgan. Onasi kelgandan keyin men aytganman, yuring direktorga kiramiz deganman. Nimaga qilganimni aytib beraman dedim. Men dedim, rahmim keladi bu qizga dedim. Bizga yordam beradi matematikalarda. Yozardingizmi xullas? Yozardingizmi xullas? Uni u paytda yozishlar yo'q edi, hozir chiqib ketdi yozishlar. Lekin men uni yonini olib, direktor menga nima deydi, rahmatnoma aytdilar-da. Har bitta boladan kirib tilxat yozdirib oldilar. Yana bir marta shu ishni qilsin, lekin yomon yig'lardi-da, men qo'shilib yig'lab yubordim uni. Eng muhim masala chora-tadbir belgilashda nafaqat zo'ravon yoki qarama-qarshi keskin fikrlar ham bor. Kimlardir blogerlar faoliyatini oqlasa, kimlardir esa yomonlashyapti. Endi har qanaqa holatda insonni tanlov o'zida qolyapti. Ya'ni o'z tanlashi kerak. Har qanaqa video kontent yoki boshqa holatlarda umuman olganda bugungi mavzuyimiz aynan zo'ravonlikka bag'ishlangan. Shuning uchun muhokamani oxirigacha eshitishingizni tavsiya qilaman. Xo'p,
kiber bullying degan tushuncha ham bor. Nima u? Shu haqda ma'lumot bersangiz. Demak, hozir men bu savolingiz bilan hozirgi bo'layotgan holatlarga ham aytishim mumkin. Mana hozir ko'pchilik ommaviy axborot vositalari yoki bo'lmasa internet tarmoqdagi bo'layotgan holatlar yaxshi yoki yomon bu namuna beradimi deb aytamiz. Lekin o'zi aslini olib qaraganda internet makoni bu bozor hisoblanadi. Misol uchun oddiy bozorga borgan paytimizda cho'nchimizga qarab narsa olib kelamiz-ku. Xuddi bola ham shu bozorga tushgandek holatda biz uni shunaqa tarbiya olib borishimiz kerak-da o'sha bilan. Sanga qaysi biri mos, qaysi oq, qaysi qora, qaysi qora degan holatlarni biz amalga oshirishimiz kerak. Bunaqa narsa masalan o'sha bozorda ham o'g'ri kisavur bo'lgan oldin ham yoki yomon odamlar ham, yaxshi odamlar ham bo'lgan, lekin shu zayilda bizani ota bobolarimiz hammasi yomon bo'lib ketib qolmagan-ku. Albatta biz farzandlarimizni ijtimoiy tarmoqlardan cheklolmaymiz. Cheklolmaymiz hech qachon. Biz xohlasak ham xohlamasak ham ular baribir texnika texnologiya hozir rivojlanyapti, ko'rishadi va farzandlarimiz ham nabiralarimiz ham ko'rishadi. Faqat ularga qiladigan eng to'g'ri yo'limiz ularga yaxshi oq va qorani ajrata bila olish kerak. Marhamat. Nima uchun shunaqa vahshiy o'ta og'ir darajadagi yoshlarimizni ko'rib o'shanda o'rnak oladigan kontentlarni tayyorlaganlarga nima uchun jazo yo'q? Nima uchun? Ular qachongacha shunaqa narsalarni qilaverishadi? Bizning yoshlarimiz ularni ko'rib, ertaga yosh bolalarga yana ta'zib o'tsa. Jazo bor, jazo. Qachon? Men aytib bilaman. Mana boyagi savolim qolib ketdi boya. Siz jazo haqida gapirdingiz, shu bilan to'xtatib qo'ydingiz. Qanday jazo turlari bor? Albattaki jazo bo'yicha ham hozir ko'rib o'tadigan bo'lsak, ichki ishlar xodimlari tomonidan albattaki shu ijtimoiy tarmoqlarda tezlikni oshirgan yoki bo'lmasam ijtimoiy normalarga zid bo'lgan har bir holat ko'rib o'tadigan bo'lsak, eng kam ish haqqini 5 barobardan tortib yoki 15 sutkalik qamoq jazolari amalga oshirilyapti. Bu narsani bemalol biz ko'rishimiz mumkin. Lekin tan olib aytishimiz kerakki, o'sha 15 sutkalik ma'muriy qamoqni o'zlari xohlab reja qilib kirayotganlar ham bor blogerlar orasida. Albattaki, bu o'sha aytgani qora piar holatlari, ya'ni o'zini tanishtirish. Million prosmotr ko'rishga sonu. Hammasi, ularning hammasi mashhurlik uchun. Mashhurlik uchun. Prosmotr ko'payishi uchun. Tan olib aytaylik shu narsa. Tan olib aytadi hammasi. Endi 5 barobar deyapsiz-ku, 5 barobar taxminan 1.5 million atrofida pul bo'ladi. Targetga 100 dollar pul agar tikadigan bo'lsangiz, 1.5 million prosmotr bo'lishi mavhum, lekin agar o'sha videoni qilib shtraf to'lasangiz, albatta o'sha 1.5 milliondan oshib ketishi mumkin. O'g'il bolalarimiz qolib, qizlarimiz bu bullying anulari bo'lishmoqda-da qurbonlar. Qurbonlar. U hozirgi qurbon qizni ko'rib, bu kelajakdagi taqdiri u qizni nima bo'ladi? Jamiyatga qanaqa kim bo'lib yetishib chiqadi? U xop qiz bola, ona bo'ladi. Uni farzandlari qanaqa zanjir bo'lib buzilib ketyapti. Biz buni ildizi negizini topib shug'ullanishimiz kerak. Bizda jamiyatimizda faqat kerak deymiz. Nima qilaylik? Men o'ylayman, bekorchilikdan deb o'ylayman. Bekorchilikdan hammasi ketib. Hozir aytdinglarki, ijtimoiy tarmoqlarni kuzatish iloji yo'q. Oqim, lekin nazorat qilsa bo'ladi-ku. Ota-ona nazorat qilsa bo'ladi-ku. Bolani o'sha jonsiz, nimjon bo'lishi, ko'zini taqib yurishi, och yurishi, qo'pol qilib aytganda jamiyatga aralasha olmaydigan salimdorroq bolalarga zulm bo'layotgan ekan-a, tushundik buni. Ota-ona deyken ayıp, tarbiyalash kerak ekan, bola sport bilan shug'ullanish kerak ekan, uni ham tushundik. Xo'p, bu muammoni tak tomiri bilan yurib tashlash uchun nima qilaylik? Odam inson o'zini yaxshi ko'rgan har bir inson bunaqa narsalarni ko'rishga ko'rmaydi. Misol uchun, har birimiz mas'uliyat bilan yondashishimiz kerak. Bu qizimiz bir marta ham ko'rmaganman, ko'rishni ham xohlamayman. Lekin jasurni ko'rgan. Buni ham ko'rmaganman. Magic City-da, ko'rishganman. Lekin hozir men to'g'risini aytsam, bitta ham kontentni ko'rmaganman. Endi o'zimni hurmat qilaman. O'zimni yaxshi ko'raman, ko'rmayman. Va boshqalar ham hurmat qilaman. To'g'ri, bir holatda siz bizani ko'rmasligingiz mumkin, lekin yoshlar bizani ko'radi. Okay, o'sha shu mana ekranga qarab aytaman, ekranga qarab. Ko'rmaysizlar bunaqa narsalarni. Okay. Hayotingizni buzmaydi. O'g'lingiz meni kuzatadi. O'g'lingiz meni qo'limda okay. Sizni hayotingiz menda. Mani ikkita qizim bor. Ikkita qizim bor, lekin ikkalasi ham aqlli, esli, xushli, o'qimishli, hech qachon bunaqa narsaga yaramaydi. Siz Magic City'ga bolalar bilan urushgan videolaringiz chiqib ketganda, adashmasam, tarqalib ketgandi. Yoshashmaytiring, bu jamiyatga nima foyda beradi? Mana siz mana shu urushgan marojnalarni, nimadirlarni tortib olganlaringizni
esladım sizni. Nima foyda beradi jamiyatga? Qarang, siz hozir aytgandingiz, siz meni kuzatmaysiz, to'g'rimi? Uje eslayapsiz, ko'rdingizmi? Lekin oldimga chiqib ko'rmadim. Lekin biz uni oxirida so'raymiz. Maylimi Instagramga video o'zi qo'ysak, maylimi biz so'raymiz. Roziligini so'raymiz. Iltimos, bir-birimizni eshitib, iltimos. Kerida javob bering, savolga javob bering bo'ldi. Televizorda bunaqa gapirmang. Eshitmaslik degani emas, ozgina o'zimizni hurmat qilaylik. Ben bloggerlerini sizlerle umuman kuzatmayayım ben. Belki yaşlı kuzatlar, en ağırlıklı cahayımız da şu, yaşlı kurbatlı değil sizlerle. Uzbekistan Respublikası'nın prezidenti, aynen omavi ve ahmomavi akhbarat vasıtalar, vakilleri bile uçuruşken de, bloggerler bile uçuruşken de, nima vazife koygan adı. Aynen cemiyatımızdaki en ağırlıklı muammolarını omega opçuk ve yeçimini kursat degan. Şunun için sizlerle vakalet verilgen, bunu hukuki, asosi bo'lishi kerak. Maylimi bitta savol beray, o'sha siz aytgandek, Jasurbek farzandingiz o'zingizga o'xshashni xohlarmidingiz? O'zi xohlaganishini qiladi, aka, o'ziga yo'l bor ko'rsatdim-a? Yo'q, savoldan qochyapsiz. Aniq o'xshashni xohlarmidingiz? Da. Normal emas. Ishonchsizlik. Yo'q. Aniq o'xshashni xohlarmidingiz farzandingiz? Yo'q, yaxshi kasb egasi. O'g'limni yaxshi tarafiga o'xshashini xohlayman, aka. Yaxshi. Hammada ayb bor. Mana ko'rdingiz, o'sha kontentni qo'yganda oxirida boya ham aytishdi, yechim beringlar. Mana bunda bo'ladi yechimi, mana shunaqa holat bor muammo jamiyat. Dedik, zo'ravonlik haqida video kontent bo'ldi, nihoyat yechim. Nima qilish kerak kontentim jamiyatga nima beradi? Qaytar dunyo darajasida qilish kerak, qaytar dunyo. Nima bo'ladi jamiyatga? Qaranglar, Instagramda odam Instagramda odam bitta savol beraman-da, oliy ta'lim muassasasida o'qiganmisiz? Ha. Qaysi yo'nalishni bitkazgansiz? Iqtisod. Iqtisod. Ko'rdingiz, faqatgina siz like qo'yilasiz-da. Agarda siz o'sha yerda boshqa sohalarni ham menimcha darslarida yaxshi qatnashgan bo'lganingizda, balki farzandlarimiz tarbiyasi faqat moddiyatga bog'liq bo'lmasligi kerakligini yaxshi tushungan bo'lardingiz. Ota-onalarda uyga kelganda o'g'lim qattasan, kim bilan urishding? Ana bolakaylar o'rtalaring qatta deyish kerak. Ikkinchi o'rinda maktabga borganda kim bilan do'stsan? Qani do'stlaring ko'rsat. O'rtalaring kim? O'rtalaring nima deyapti deb maslahat so'rash kerak. Chunki men qizimdan har kuni so'rayman-da. Oyijon, bugun men sochimni yoyib ketsam maylimi dedi. Nima ketsam o'rtalarim sochimni yoyib ketyapti dedi. Ne ustozlari innamayaptimi? Yoyish mumkin emas-ku 4-sinfda. Yoyish mumkin emas-ku desa o'rtalarimni innachmayapti deyapti. O'shandan yonidagi atrofidagilarda tarbiya oladi farzandlar. Nazorat tushirish kerak. Nazorat qilish kerak avvalambor. Nechida kelyapsan? Nimaga kech kelding? Nega ustingga kir? Kimlar bilan do'stsan? Kim bilan do'stsan deyish kerak. Kiberbullying qurbonlari kim? Asosan 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarda ko'p uchraydi. Oliy ta'limda kiberbullingga ergashuvchilar kam, chunki ular katta bo'lishdi, ya'ni maktab o'quvchilarida ko'p bu kiberbulling qurbonlari bo'lish, maktab o'quvchilarida ko'p kuzatiladi. Ya'ni aytmoqchiman, ota-onalarga nazorat kuchaytiring. Maktab o'quvchilari yoshdagi farzandingizlar bo'lsa, nazorat kuchaytirishni iltimos qilgan bo'lardim. Kuzatishlarimiz natijasida agar bolalarning sho'xligini ko'rsak yoki bir gap qaytarganini eshitsak, bilsak, onasi yaxshi tarbiya bermayapti-da deyishadi. Otasi deyishmaydi. Bilasizmi, ko'p mana eshitamiz-ku, onasi yaxshi tarbiya bermayapti deyishadi. Aslida farzandning tarbiyasida otalarimizning roli katta emasmi? Albatta, albatta, albatta. Bir ish qilsa, otangga rahmat deydi aslida. Tarbiyani onadan olgan. Lekin rahmat. Xo'p, menimcha fikrim qizlarga otalar mehr berish, anaqa tarbiyasini berish kerak. O'g'il bolalarga ayollar berish kerak. Nimaga? Do'st bo'lish kerak. Sirdosh bo'lish kerak. Jasurlikni kimdan o'rganadi? Ota-onadan o'rganadi. Demak, men o'zim maqtanib gapiraman. Men har doim gapirib kelganman farzandlarimdan rahmat eshitib kelganman. Otaga ham, onaga ham, nomiga. O'shaning uchun men ota-onalarga murojaat qilaman. Iltimos, ehtiyot bo'linglar mana bulardan. Yo'q. Bolalik nomiga ham do'q tushiradi. Bu yoqqa bilan davom etursa. Bu yoqqa chiqib gapiring. Kelinglar, tengdoshsizlar. Bitta gap, iltimos. Keling. Yo'q, qarang. Keling. Bitta urushinglar. Faqat urushib ketmanglar, iltimos. Biz zo'ravonlikka qarshimiz. Shaharda zo'ravonlikni ko'rishni istamaymiz. Gaplari bor ekan sizda. Mana yaqin tanish olinglar mana. Debat. Like repost kemen jo'natib yuborish kerak. Tushunasizmi? Keyin yaxshi qilgan insonim siz bo'lishingiz mumkin. Faqat qiz bola bilan qiz bola bo'lmaydi. Urvormaydi faqat. Qani, men siz bilan urushniyatim yo'q. Siz meni tanishingiz-da, yo men sizni tanimasligimni xohlamayman. To'g'ri, sizdikidan bitta, ikkita, uchta bo'lishi mumkin. Lekin meni sizdan tashqari kuzatayotgan insonlar juda ham ko'p. Pul ishlab turaman, ko'radigan bo'lsa. Yo'q, men urushniyatim yo'q. Urushmayman. Jasurman tarafi.
Keyin men bitta narsa bilaman. Har doim menga kim nohaq, haq bo'lishdan qat'i nazar, men o'zimni hurmat qilaman. Hech qachon o'zimdan balami pastmi urushmayman. Lekin men o'zini hurmat qilgan odam bunaqa kontentlar olib, o'zini urush qilganini, janjal qilganini Magic City'da o'g'il bolalar bilan o'zini qilganini videoga qo'ymaydi. Qarang, bizga borib, videolarda, videolarimiz tugagandan keyin bizga borib so'rab olamiz. Mayli, mana shu video shunaqa chiqdi. Instagram uchun, prosmotr uchun, like uchun biz o'sha videolarni qo'ymoqchimiz. Maylimi deb ruxsat so'raymiz, ular albatta rozi bo'lishadi. Nega? Chunki ular ham bizga o'xshab ko'tarilishni xohlaydi. Hokimlarga sabab bo'layotgan mavzu va hattoki tomoshabinlar sahnaga chiqib ketishga to'g'ri keldi. Ko'ryapsiz, mavzu nihoyatda dolzarb va fikrlar keskin, qarama-qarshi. Lekin shunday bo'lsa-da, biz o'z fikrlarimizni tomoshabinlarga taqdim etishimiz kerak. Og'ir bo'lsa-da bu mavzuni to'liqroq ochishga harakat qilamiz. Nima uchun biz bugun studiyamizga blogerlarni taklif qildik? Chunki sizlarni ortingizdan millionlab maktab o'quvchilari, yoshlar ergashyapti va siz tayyorlayotgan kontent foydalimi yoki foydasiz? Ana shuni aniqlash maqsadida aslida bugun studiyamizga sizni taklif qildik va o'zingizga kerakli xulosalarni ham oldingiz deb o'ylaymiz. To'g'rimi, Nargiz? To'g'ri aytasiz, lekin maqsadimiz bu ularni taklif qilib yomonlab qoralash emas. Shu oqimga ergashayotgan, shu yomonni ko'rib, yo, Burxon aka, gapimni tugatib yuboraylik. Yana ma'qullaysizlar. Ma'qullamayapman, ma'qullamayapman. Ma'qullaymiz. Ma'qullamadim. Yomonlash kerak. Qoralash emas. Qoralash kerak. Jazolash kerak. Jazolaymiz, qoralaymiz, lekin oldini olish maqsadida biz bilan 5-sinf sinfdan boshlab 11-sinf sinfgacha bo'lgan bolalar o'rtasida bu narsa juda ham yuqorida, bullying. Va shuni oldini olish maqsadida ular bilan oldindan mana sezamiz-ku, ota-ona sezadi. Oldini olishdi, oldini olish uchun nimadir qilish kerakmi? Nima ko'ryapti? Eng yomoni, eng yomoni. Shu yerda mana hozir eng yomon narsa Sirojiddin. Eng yomoni duch kelgan bola, duch kelgan qiz hozir mikrofonni olib yoki kamerani olib telefon ota-onasi qiynab oldiradi-da, o'sha 16 ming necha oldirib bir narsalar qilib duch kelgan odam qilib yuribdi shu narsani hozir. Istalgan mavzuda. Istalgan mavzuda. Xohlagan xohlamasa qilyapti. Uni kontrolni kim oladi? Nazoratni kim oladi? Media olam haqida ko'p to'xtalib qoldik. Mavzuyimiz aynan zo'ravonlik, bolalarni o'sha shafqatsiz bir-biriga munosabatda bo'layotganligi to'g'risida edi. Biz muammoni ko'tardik, yechimiga haligacha to'xtalganimiz yo'q. Men xohlardim ekspertlarimizdan xorijiy tajribalar qanday va bugun xorijda ham o'ylaymanki shu muammo bor. Adashmasam, Rossiya Federatsiyasi yaqinda bir serialni namoyish qildi va tezda u serialni ham ijtimoiy tarmoqlardan ham televideniyadan olib tashlashdi. Bu serial nomini aytmayman men. Mana shu serialni ko'rgan yoshlarni orasida o'sha yillar aynan. Shunaqa zo'ravonlik ko'payib ketdi, ularni qahramon darajasiga olib chiqdi. Media sfera naqadar katta kuch ekanligini o'sha serial misolida ham biz ko'rdik. Men xohlardim ekspertlarimizdan jim o'tirmasdan xorijiy tajriba bizga nimani o'rgatyapti? Qanday qilib bu zo'ravonlikni to'laqonli yo'qotib yuborishimiz mumkin? Marhamat. Xorijiy tajriba to'g'risida mana yana Deyl Karnegiga qaytadigan bo'lsak, juda ham ko'p misollar beradi. Bog'cha o'sha yoshidagi kichkina bolani kichkinaligidan mana masalan onalari sayr qildirgani bolasini olib chiqadi. Va o'zlari chetda o'tirib, bolasini o'ynagani qo'yadi. Bolasi yiqilib tushadi, masalan. Bolasi yiqilib tushsa, teskari qarab oladi. Bola onaga qaraydi. Onam kelarmikin deb. Ona o'zini ko'rmaganiga olganidan keyin bola o'rnidan turib, o'zini ustini qoqib yana o'ynab ketaveradi. Mana bu yerda mustaqillik bolalikdan boshlanadi. O'zini nima qilish, himoya qilish, o'zini anglash. A bizda nima qiladi? Ona yugurib boradi. Voy bolam, qattiq tushmadingmi? Hech qayering lat yemadimi deb. Biz ham mana shu xorijiy tajribalarga tayanishimiz kerak. Buning uchun o'rganishimiz kerak. Ya'ni biz farzandlar o'zimiz shu narsaga o'rgatib qo'yyapmiz ota-onalarni. Va shu natijada bolalarning tarbiyasi ham shunaqa ketyapti. Lekin bu narsa mana yana men aytaman, xorijiy tajribada bolalarga qattiq gapirmang. Mana masalan, yo'q, xorijiy tajriba deganda mana misol uchun keltiraman. Shvetsiyada bu masala to'laqonli hal bo'lgan. Bu muammo ko'tarilgan va natijada bu muammo to'laqonli yopilgan. To'g'risi, ularda qonun qabul qilingan. Zo'ravonlikka qarshi yana bitta misol. Gollandiyada ham xuddi shu masala bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida, Moldovada, Fransiyada ham bu muammo xuddi shuni aytmoqchi edim. Endi savol, O'zbekistonda aynan zo'ravonlikka qarshi qonun qabul qilindimi? Qabul qilindi. Va bugun himoya qilinyapti. Mana shular haqida gapirishdan xohlagan bo'lardim. Marhamat. Boya aytib o'tganimda 2019-yilda 2-sentyabrda tazyiq va zo'ravonlikni himoya qilish to'g'risida qonunimiz qabul qilindi.
Mana kuni kecha 15-avgustda ham aynan bolalarni zo'ravonlikning barcha shakllaridan himoya qilish to'g'risida senatimizda o'sha qonun ma'qullandi, qabul qilindi. Ijtimoiy himoya agentligi bilan hamkorlikda o'sha ishlarni tashkillashtirish bo'yicha reja topshiriqlarimizga asosan ko'rib chiqilyapti. Bundan tashqari hozir aytayotganimizdek hammamiz, hamma tashkilot, hamma fuqaro, hamma mutasaddilarimiz o'sha jamiyatni to'g'ri tarbiyalashga harakat qilishimiz kerak. Ular blogerlarimizni yomonlash yoki boshqa tashkilotlarni yomonlash bilan ish bitmaydi. Bular ham qo'yayotgan o'sha videolari ibratli bo'lishi kerak yoki o'shani natijasini ko'rsatish kerak. Hammamiz o'sha jamiyatni, farzandlarimizni tarbiyalashga harakat qilishimiz kerak deb o'ylayman. Agar ertaga pul cho'ntagimda bo'lmasa, maktabga kirmaysan. Men bitta gapiraman, bilasan-a? Shunda. Ertaga cho'ntagimda bo'lsin. Siz hozir ko'rib turgan ushbu holat bullying deb ataladi. Ya'ni bolaga psixologik bosim o'tkazib, unga tahdid yo'llari bilan o'zini xohishini qondirish hisoblanadi. Kelarmi ertangdami? Xullas, pulimiz hal, ertaga berishadi. Nima ertaga? Men bugunman. Voy, ertaga berishadi bo'ldi. Ertaga biz sinfga borish kerak. Ulgurasanmi shunga? Hammasi ulguramiz. Hozir pul yo'q unda ham. Tushunyapsanmi? Qayta bo'lmaydi. Ota-onasidan olsa bo'ladi-yu. U bu narsa adi. Bo'ldi, ertaga berishadi. Bo'ldi, ertaga berishadi. Aniq. Qara, lekin bermasa o'zing berasan o'sha pulni. Bitta sen bu yog'ini yopgan orqani. Bizning davlatimiz ham, qonunlarimiz ham bu kabi zo'ravonlikka doim qarshi. To'g'ri, bugungi video sahna ko'rinishi bo'lishi mumkindir. Lekin bunaqangi holatlar tez-tez uchrab turmoqda. Ammo Shohruh, bir narsani unutmasligimiz kerak. Biz doim davlat himoyasidamiz. Shunday ekan, biz kabi o'quvchilar sog'lom ta'lim tarafdorimiz. Umuman olganda, bugungi mavzu dolzarb mavzu. Muhokamalar agarda biz imkon bersak davom etaveradi. Ya'ni kunlab buni muhokama qilishimiz mumkin, lekin eng asosiy masala, hurmatli do'stlar, baribir ota-ona dedik, oila dedik, maktab dedik, farzandni o'ziga aybni ag'dardik. Men nazarimda har bir tashkilot, har qanaqa jamoat vakillari bir musht bo'lib harakat qilish kerak. Bu muammoni ildiziga nafaqat soha mas'ullari, ota-onalar, balki jamoatchilik ham shunchalik qarab turish kerak emas. To'g'ri. Shunda o'ylaymanki, natija bo'ladi. Bu dasturimizdan o'rin olgan eng dolzarb masalalardan biri edi. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bullingni yengishda ota-onalar, o'qituvchilar va jamiyatning birgalikdagi, demak, yondashuvi muhim va bu hamkorlik natijasida zo'ravonlikni oldini olishga katta hissa qo'shgan bo'lamiz. Bullingga uchragan har bir farzandga, har bir o'quvchilarimizga ham ruhiy, ham ijtimoiy tomondan mana Milliy gvardiyamiz ham, ota-onalar ham, jamiyat, butun xalq, hattoki bir bolaga yetti mahalla xo'jayin degan gapimiz ham bo'lardi. Hammamiz birgalikda Sirojiddin ham kesmayotganlardik, bir yoqadan bosh chiqarib bunga qarshi harakat qilishimiz kerak. Sezyapsizmi? Ko'rsatuv avvali va oxiri sokinlik va yaxshilik bilan tugayapti, to'g'rimi? Maqsadam aynan bugun Jahjanni, Fereziyani ko'proq endi nuqta qilib olyapmiz. Uni yomonlash emas, shaxsiyatiga tekizishga haqqimiz yo'q qilayotgan ishi. Lekin oxirida bir iltimos. Jasjan va Ferizi, Sirojiddin ta'biri bilan aytganda, ana shu oq eshik yaxshi kontent yaratishga loyiqmi, yo'qmi? Demak, bo'ldi. Menimcha o'zgaradilar, manfaatli videolarni yaxshi bir targ'ibot ishlarini sizdan kutib qolamiz degan umid. Jasurni ko'pchilik o'zgartirmoqchi bo'lgan, o'zgarmaydi, lekin insonni o'zi agar. Asliyat menimcha boshqacha. Insonni o'zi o'zini qabul qilsa, nazarimda hammasi yaxshi bo'ladi. Farzandingiz o'zingizga o'xshamasligini xohlasangiz, bugun demak o'zingiz o'zgarishingiz kerak. Rahmat. Bu o'zimizdagi gaplar edi. Rahmat. Yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling.